Avtomobil yo'llar qo'mitasiga qarashli Urganch transport kolleji soha uchun bo'lg'usi kadrlarni tayyorlab beruvchi ta'lim dargohi. O'zbekiston Respublikasi transport prokuraturasi rahbariyati viloyatimizda bo'lib dastlab ushbu o'quv muassasasidagi yoshlar bilan uchrashdilar. Ular bilan ochiq va samimiy muloqot tashkil etildi. Suhbat jarayonida transport prokuraturasi organlari va ish faoliyati haqida o'g'il-qizlarga qisqacha ma'lumot berildi. Yoshlar kelgusida o'z kasbining fidoyisi, malakali kadr bo'lib yetishlariga ishonch bildirildi. Transport prokurori tashabbusi bilan mazkur ta'lim dargohida o'qiyotgan 4 nafar ehtiyojmand oila farzandlariga 1 yillik to'lov kontrakt puli to'lab berilishi uchun maxsus sertifikatlar topshirildi. Bu esa yoshlarni yanada ruhlantirib, kasbiga, sohaga bo'lgan ishtiyoqini ham oshiradi. Shuningdek, o'quvchilarga kitoblar jamlanmasi ham berildi. Kollejning birinchi bosqich o'quvchisi O'g'iljon To'rabayeva o'zi mustaqil ravishda tikuvchilik sirlarini o'rgangan. U o'qish bilan bir vaqtda turli xil kiyim-boshlar tikib turadi. Rahbariyat tomonidan zamonaviy tikuv mashinasining berilgani u uchun kutilmagan sovg'a bo'ldi. Uyda o'qishdan tashqari, ishdan tashqari tikuvchilik sirlarini o'rganganman. Hozirda uyda buyurtma asosida yaqinlarimga, qo'shnilarimga buyurtma asosida narsalarni tikib turaman. Oilamga yordam bo'ladi. Zamonaviy tikuv mashinasini ajratishdi. Bundan juda ham xursandman. Mana hozir egnimda kiyib turgan formamni ham o'zim qo'llarim bilan tikkanman. O'quvchilarga, yaqinlarimga ham shunaqa chiroyli formalarni tikib berishga harakat qilaman. Transport prokuraturasi rahbariyati Urganch tumani hududida joylashgan Bunyodkor sinov servis mas'uliyati cheklangan jamiyati laboratoriyasi va Xorazm yo'l industriya unitar korxonasidagi asfalt ishlab chiqarish zavodi faoliyati bilan ham tanishdi. Oldingi o'rganishlar davomida transport prokuraturasi tashabbusi bilan mazkur korxonalarga yer va imtiyozli kreditlar ajratishda amaliy ko'mak berilgan. Bu gal esa asosiy e'tibor sohaga yangi zamonaviy texnologiyalarni joriy etishga qaratildi. Ma'lumot uchun Xorazm yo'l industriya unitar korxonasiga imtiyozli ravishda 300 million so'm kredit ajratilib, investitsiya kiritish sharti bilan bino va inshootlarga ega bo'lishi ta'minlangan. Bundan tashqari ushbu korxonaga Urganch transport prokuraturasi ko'magida Xitoy davlatidan qayta ishlangan toshlar chiqindisidan sement mahsuloti hamda qurilishda foydalaniladigan kimyoviy qo'shimcha olish uchun 2 ta yirik ishlab chiqarish uskunalari ham olib kelib o'rnatildi. Transport prokurori 2020 yil 20 noyabr kuni tashrifi davomida tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash uchun shu Xorazm yo'l industriya unitar korxonasiga imtiyozli kredit ajratish bo'yicha bir qator amaliy ko'maklar berilgan bo'lib, ushbu ko'rsatilgan amaliy yordam yuzasidan shu ajratilgan kredit mablag'idan Xorazm yo'l industriyaga zamonaviy texnologiyalar va ishchi xodimlar uchun yangidan bino barpo etilib, u yerda hozir ish faoliyatini davom qildirmoqda. Ushbu korxonaga ajratilgan kredit mablag'larining maqsadi shu Xorazm yo'l industriyani asfalt ishlab chiqarishini yanada takomillashtirish va unda asfalt sifatini yanada barqaror qilish va mustahkam qilish, viloyatimizda avtomobil yo'llarini mustahkam barpo etishga qaratilgan. Viloyatimizda turizmni rivojlantirish, havo kemalari va yo'lovchilarga sifatli xizmat ko'rsatishni nazorat qilish hamda transport infratuzilmasini rivojlantiruvchi korxonalar faoliyatini o'rganishga ham bugun transport prokuraturasi tomonidan alohida e'tibor qaratilgan. Shu maqsadda ular Urganch xalqaro aeroporti mas'uliyati cheklangan jamiyatida bo'lib, u yerdagi sharoit va imkoniyatlarni ko'zdan kechirdilar. Aeroportning uchish va qo'nish terminallarini ko'rib, mavjud muammolarni bartaraf etish, zamonaviy imkoniyatlarni tatbiq qilish zarurligi aytildi. Jamiyatning ishchi xizmatchilari bilan ochiq muloqot tashkil etildi. Soha rivojiga daxldor masalalar muhokama qilindi, taklif va tavsiyalar eshitildi. O'zbekiston Respublikamizda Urganch xalqaro aeroportimizni eng xavfsiz hudud, eng xavfsiz aeroport tashkil etish bo'yicha muzokaralar, suhbat o'tkazildi, takliflar berildi. Shu bo'yicha endi birgalikda harakat qilamiz. Mamlakat rivoji va taraqqiyoti bevosita transport infratuzilmasi bilan bog'liq. Demak, bu sohani yanada rivojlantirish, yangi innovatsiyalarni tatbiq etishni taqozo qiladi. Rahbariyat tomonidan hududlarda olib borilayotgan bu kabi o'rganish va ochiq muloqotlardan maqsad ham shu.